Avtomat Gentra. Hurmatli obunachilar, sizlarga diniq, yangi, ideal holatdagi Gentra avtomatni reklama qilib beraman. Kuzatamiz, 2023 yil, ABS bor, magnitofon, чехол, полик, lyuki bor. Diska, Optralar qo'yilgan, nomer, metan gazlarni hamma joylargacha qo'yilgan, Optra amerikankalar ham bor. Yumshoq balon qo'yilgan, holati zo'r, diniq. 58 ming пробег turibdi. Avtosavdoni xudo xohlasa birinchi filialida sotuvda. Kuzatamiz. Yana do'stlar. Monitorlar ham qo'yilgan ekan. Orqada Optralar bor и videoregistrator. Hurmatli obunachilar, родной avtomobilimiz bahosi 175 million aytilib turibdi. Ustini kelishtirib beramiz. 30 million bersangizda 4 million 600 dan 5 yilga kredit beramiz. Ekranda raqamlar qoldiraman. Shu raqamlarga bog'lanib, mashinamiz haqida to'liq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Hurmatli obunachilar, mashin Bog'ot avtosavdoni birinchi filialida sotuvda. Aziz yurtdoshlar, Kelsangiz shunday zo'r, chiroyli цена larda mashinalarimiz ko'p. Avtokredit, avtobarter, naqd pul asosida kelib shu ko'rib turgan mashinalar xarid qilishlaringiz mumkin. Hurmatli obunachilar, tavsiya etaman kelib shu yerdan mashina olishingizni, mashina sotishingizni xudo xohlasa kelaverasizlar. Rahmat. Salam.